Buxoro viloyat prokurori boshchiligida tuzilgan ishchi guruhi tomonidan Buxoro viloyatining Turkmaniston bilan chegara hududida Qorako'l tumanida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati yuzasidan o'tkazilgan monitoring davomida mas'ullar hududda elektr energiyasi sifatini yaxshilash borasida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishtirdi. Jumladan 60 ta transformatorimiz, 347 km havo tarmoqlarimiz mukammal ta'mirlandi. Bundan tashqari Obod qishloq dasturi bo'yicha 10 km 800 metr yangi liniya qurib, 4 dona transformator o'rnatilib ishga tushirildi va aholiga sifatli energiya yetkazib berish bilan ta'minlandi. Ishchi guruhi 70 dan ortiq ijtimoiy soha obyektlarida bo'lib, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati, ko'mir zaxirasi hamda qozonxonalarning sozligini ko'zdan kechirishdi. Jondor tumanida olib borilgan nazorat tadbirlari davomida g'isht ishlab chiqaruvchi korxonaning gazdan noqonuniy foydalanish holati ham aniqlandi. Ular ikkinchi sektor rahbari tomonidan tuzilgan ishchi guruh tomonidan mahallalarda chiqib elektr energiyasini tejash va uni oldini olish maqsadida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Shu targ'ibot tashviqot ishlari olib borilgan bir paytda Jondor tumanida ikkita holatda noqonuniy tabiiy gazga ulanish holatlari aniqlandi. Olot tumanida olib borilgan o'rganishlar davomida esa ba'zi ta'lim muassasalarida kunduz kuni ham elektr chiroqlari yoqib qo'yilganligi kuzatildi. Tumanimizdagi 3-chi maktabda elektr energiyasi tejalmayotganligi, kunduz kuni ham o'chirib qo'yilmaganligi, blok katelimizda yoqilmaganligi, gazga ulanmasdan zaxira ko'mir borligi aniqlandi, lekin yoqilmaganligi ham aniqlandi. O'tkazilayotgan nazorat tadbirlari davomida mas'ul javobgar shaxslarga ogohlantirish ta'sir chorasi va tegishli ko'rsatmalar berib o'tilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.